Hozir Namangandan kelyapsiz? Qaysi saytimizdan ko'rib kelyapsiz? Instagram, YouTube? Instagramdan oldim. Instagram oldingiz. Xuddi mana shunaqa diametrda mana shu насадка miz teshib ketadi. Ikkalasi ham почти bir xil narsa, регулировка li. Bundan кисть da aka. Mana bu yoqda aka, bironta teshigi yo'q, teshuvsiz variant. Сетка kerak 8 ga qirq. 55 foizli bo'ladi, Xitoyda ishlab chiqarilgan. Qora шланг i mana shu tushar ekan aka. Bitta 40 50 dan bitta, 40 40 dan bitta, to'g'rimi? Капельник i bu kransiz varianti. Bular har xil aka. Nechi metr? Bu 500 metr, 500 metr. Xohlasangiz 1 kilometr bor. Bular hammasi скотч. Shunda plyonкani o'ziga yopishtirasiz. Bo'ldi, вечный qoldi. Вечный qoldi. Lekin sizlardan plyonka olib ketsa 3 yil turibdi, g'ing degani. Qayerda joyingiz? Chinozda. Chinozda? 3 yildan beri. Muammo bo'lmadi. Yo'q, вообще. Yangidek turibdi. Bu yog'i trassaga qotiriladi, bu yog'i lentaga qotiriladi. 192 000 aka. Yo'q. Yo'q. Assalomu alaykum. Charchasizmi? Sog'liq yaxshimi? Yaxshi yuribsizmi? Siz? Bo'ldi, xo'p bo'ladi aka. Man hozir shundoq to'lovni tekshirib, kun davomida yukingizni chiqarib beraman. Rostdan aloqaga chiqyotgandim, sotuv menejeri Obidxon bo'laman. Yaxshimisiz aka, charchamayapsizmi? Buni cho'zgin, bundoq cho'zgin, xo'pmi? Yoki bunday qilsang ham bo'ladi. To'rtinchisimi? Yo'q, mana 76 farqi nima? 40 00 12. To'g'ri, 14.